Moskva, tarif Комфорт Плюс, akalar, 32 daqiqada заказ tugatamiz. Комфорт Плюс, детский кресло, 2350 rubl. Keldik. Assalomu alaykum, akalar. Charchamasdan, kayfiyatlar a'lomi? Biz ham mana ishni boshlab oldik. Ikkinchi заказ, tarif Комфорт Плюс, детский. Подмосковье ga keldik. Mana shunaqa концертный zallar, xullas, shunga o'xshash joylar, akalar. Mana, akalar, moshina sotuvga qo'yilgan. Shu qator bir aytib o'taman moshinamni. Kia K5, 2021 yil, пробег i 300 ming, akalar, bitta хозяин. Narxini 1 million 670 ga tushirdik. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, inshaalloh kelishtirib, chiroyli qilib beramiz, akalar. Moshinani holati a'lo. Moskvada действующий litsenziyasi bor. Xohlasanglar, Piterda ham litsenziya qilsanglar bo'ladi, akalar. Xullas, biz esa ishda davom etamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Moskva, Piterda moshina olaman deb yurgan taksi akalarga tashlab qo'yinglar. Hammaga omad, akalar. Kun davomida yaxshi kayfiyat, yo'linglar bexatar bo'lsin, charchamanglar.